Men bir narsadan hayron qoldim. Olimlar bola tarbiyasida bir tajriba qilishadi. Misr olimlarida shu ish bor ekan. Bolasini bir ishga buyuradi. Bolasi haligi ishni qilmasa, unga jazo qiladi. Nima jazo qiladi? 2 rakat namoz o'qitadi. Bola men aytgan ishni qilmadingmi? Darsingni tayyorlamadingmi? Palon joyga bormadingmi? Kimanetga 2 rakat namoz o'qi deydi. Farz bo'lmagan, nafil bo'lgan 2 rakat namoz o'qiydi haligi bola. O'qisa yana bir marta o'qiydi, boshqa o'qimaydi, boshqa itoatsizlik qilmaydi. Nimaga shunaqa? Alloh taolo aytadi: "Va innaha lakabiratun illa alal khoshi'in." Namozni hamma o'qiy olmaydi. Namoz o'ta ham katta narsa, o'ta ham og'ir narsa. Xohlasa ham o'qiy olmaydi. Namoz og'ir narsa, faqat Xudodan qo'rqqangina o'qiydi bu narsani. Bola uchun bir jinoyati sababidan 2 rakat namoz o'qishlik shunchalik og'ir kelar ekan nafsiga. Shayton nafs bunga boshqa namoz o'qitmas ekan bunaqa. Undan ko'ra dadangni aytganini qil derkan. Ko'rdingizmi namoz qanday? Birodarlar, bir gap bor. Ibodatlarning eng sofi, eng maqbuli hammasini sanab chiqing-da nafsga xilof. Qachonki nafsingizga xilof ish qilsangiz Allohga yoqasiz ekan.